namoz jannatni kaliti dedilar qarang ertaga boramiz mana yani, nechta odamlar o'tibdi qabristonlarda yotibdi ular qayerga ketdi a ularni ichida shaharni sotib olaman deganlari yo'qmidi urug' aymog'ing bilan yo'qotib yuboraman deganlari yo'qmidi qani ular hayotda hammasi ketishdi qilganini qilib endi hozir borib oladiganini olib yotdi yaxshi bo'lsa yaxshi bo'lsang oshingni yeysang yomon bo'lsang boshingni yeysan degan o'tga borib oshini yeb yotganlari bor iymonda taqvoda yashab o'tga borib boshini yeb yotganlari ham bor iymonsiz yashab zulmatda yashab gunohda yashab ichib chichib yurib hayotdan o'tib ketganlari bor endi qaysi biri qandoq eslanyapti hozir yaxshilarni olloh rahmat qilsin deyilsa a endi xudoyim o'zi rahmi kelsin deb qo'yamiz ikkinchisiga dargohga boramiz ollohim ha akeldingmi nimaga kelding deydi ha man musulmonman der ekan hamma odam u yerda musulmonman deb olar ekan qarang chunki u yerda musulmonga najot bor boshqa munofiqqa kofirga u yerda najot yo'q g'ayri dinga najot yo'q faqat musulmon u yerda mana shundoq boradigan inson boshini g'oz tutib turadigan bitta zot bu musulmon al izzatu lillahi va vali rasulihi lil mo'min azizlik ollohga ollohning rasuliga dunyoda la ilaha illallohni mustahkam ushagan insonlarga xos qolu robbinllohuollohim bitta olloh robbim olloh deb mana shu so'zida mustahkam turgan ikkilanmasdan turgan bandalarga azizlik xos ertaga borar ekanmiz ke nimaga keldinham man musulmonman nima bo'libdi musulmon bo'lsang man jannatga kirishim kerakdir ekan xudo taoloni qarang mehribonchiligini qarang jannatga marhamat mana sakkizta jannatni yaratib qo'yibman ne'matga to'la g'am yo'q tashvish yo'q o'lim yo'q qarilik yo'q kasallik yo'q marhamat kir lekin jannatingni kaliti bormidir ekan xudo taolo qani ochib kir der ekan shu kalit hozir bizlarda bormi cho'ntagimizda namozimiz bormi yo quruq aravani shaldiratib yuribmizmi ey birodarlar mana shu eshik bo'lsin mana shu eshik bo'lsin bitta shalandada kalit olib keling bittasi tushmasa u kalit metallom u birodarlar hech kimga foydasi yo'q u kalitni o'sha narsa mana shu eshikni ochib bergan kalitni inson ehtiyot qiladi uni har doim tayinli joyga qo'yadi tayinli qo'lga topshiradi tushmasachi u musur unaqa kalit hech kimga kerak emas eshigizni ochmagandan keyin shu kalit hozir sizi bizlarda bormi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ummatlar haqiga duo qildilarki parvardigoro ummatimni saharligiga barakot bergin dedilar saharda turgan obu tahoratini qilgan joynamozini yozib qiblaga qarab ibodatini qilib oilasini turg'izgan farzandini turg'izgan ayolini turg'izgan namoz o'qigan duo qilgan oilalarga barakot bergin dedilar unvonul bayon degan kitobimiz bor shu kitobni sohiblari aytadilarki qaranglar ey insonlar rasululloh sallalohu alayhi vasallam ummatni saharligiga barakot so'radilar man sizlarga bir misol keltiraman deydilar dunyoda qo'ylar bor a mana qurbonlik kuni necha minglab qo'ylar so'yilib ketdi qurbonlik kuniham minglab minglab qo'ylar so'yiladi to'g'rimi lekin shu qo'y bir yilda bitta tug'adi dunyoda itlar bor hech kim uni so'ymaydi hech kim uni yemaydi o'sha it uchta sakkizta o'ntagacha tug'averadi endi aytyaptilarki o'sha bitta tuqqan qo'yda barakot bormi o'sha sakkizta o'nta tuqqan itda barakot bormi deb savol tariqasida bizlarga tushuntiryaptilar qani qaysi biri ko'p o'zi aslida ko'p tug'ish bo'yicha barakot bo'lganda besh yuzta olti yuzta itni ketida uch to'rtta qo'y yurish kerak edi lekin ollohim toboraka taolo qo'yiga barakot berganligidan besh yuzta mingta qo'yni ketidan uchta to'rtta qo'yboqarni iti yuradi nima uchun desalar sohobion aytadilarki har kuni yer yuziga barakot yog'ar ekan osmondan barakot yoqqan paytda qo'y uxlamas ekan bedor turar ekan uyg'oq bo'lar ekan o'shani uyg'oqligini barokotidan o'sha bitta tug'sa ham ko'payib ketar ekan qarang itchi kechasi bilan akillab sakillab bu yoqqa yugurar ekan bu yoqqa yugurar ekanda ayni barakot yog'ayotgan paytda g'aflat bosib uxlab qolar ekan shuni kasofatidan it sakkizta o'nta ko'p tug'sa ham o'zidan o'zi qurib yo'qolib ketaverar ekan endi aytadilarki sani qo'ychalik himmating yo'qmi ey inson deydi san odamsanku u qo'yu deydi san odamsanku shu qo'ychalik himmating yo'qmi qo'y uyg'oq paytda uyg'oq bo'lgan paytda san ham uyg'oq bo'lib xudoni barakotidan bir so'ramaysanmi itga o'xshab kun chiqquncha uxlab yotaverasanmi kasofat deydi yana voy u yetishmayapti voy but yetishmayapti voy u yetishmayapti voy bu yetishmayapti yetishmayaptiman xudo qur'onda duo o'rgatyaptiki Gudakligimda ota onam menga qandoq mehribon bo'lgan bo'lsalar deydi keksalik paytlarida ularga shunday mehribon bo'lgin degan oyatni tafsirida edip, aytibdilarki o'zingiz erta bilan namozga turdizda erta bilan namozga turdizda qarasiz o'g'illaringiz uxlab yotibdi ha mayli uxla olsin mazza qilib uyqusini bezovta qilmaydi dedigizda o'zingiz namoz o'qib o'ziz ibodatda qildiz bu farzandlaringizni uyg'otmaganligingiz bu bolalaringizga qilgan rahminiz emas deydi bu bolalaringizga qilgan ayni otalik xiyonatingiz mana shu yerda farzandingizga qilgan zulmingiz mana shu yerda deydi uyg'otish kerak ekan yoqadimi yoqmaydimi tur tahoratingni qil kel namozingni o'qi ol keyin uxlab olasan deb uyg'otish kerak ekan birinchi hey bahchag'ar mani aytganimni qildingmi demasdan xudoni aytganini qildingmi deyish kerak ekan namozingni o'qib oldingmi deyish kerak ekan hali o'ylamaylik bu janna mana mana bu uy o'zidan o'zi qurilgan emas birodarlar bunga qancha mehnat ketgan qancha pul ketgan qarang mana bunga qancha asab buzish bo'lgan ustalar bilan jiqamush bo'lgan mana qancha mehnat evaziga shu uy bitta dunyoda bu uy vaqtinchalik qancha tillo kumushdan yasab tashlang birodarlar bu vaqtinchalik yashaydigan bir qo'nalg'amiz bu bu abadiy yetadi ushun bizlarga bir umrga berilganmiz vaqtinchalik a shu uyni qurilishiga qancha mehnat qilyapmiz jannatda abadiy yashaydigan hayotda jannatda bizlar mehnat qilmaylikmi bu dunyoda mana bu qurilishga birodarlar mana paxta g'isht sement shifer tunuka plastik mlastik hammasi ketgan bo'lsa bu dunyodagi uyimizni stroy materiallari bo'lsa birodarlar jannatdagi qasrimizni stroy materiallari iymon besh mahal namoz zakot ro'za haj ota onani xizmati qo'shni bilan siylay rahmda yashash qarindosh urug'lar bilan siylay rahmda yashash yetimlarni boshini silash qiynalgan